keyin birdan hayoliga yolg'on degan o'y keldi. Shunday deb meni bitta xonaga olib kiradi-da, keyin obdon tepkilaydi. Qarabsanki, men chala jon bo'lib qolaman. Bu xoinaqoy abdi boshliqning ishi bo'lsa kerak. Olgani kamlik qilgan. Yana undirishni niyat qilganga o'xshaydi. Yaramas. Shuni ochiq-oydin ayt, beraman. Shuni albatta qandaydir pesnikdan keyin undirasanmi? Deb o'yladi. Biroq Sattor aldamagan ekan. Haqiqatdan ham mahkam kichkinagina xonada stulda yolg'iz o'tirgan ekan. Uni ko'rishi bilan o'rnidan sapchib turdi. Mahkam baquvvat bola. Yoshligida sport bilan shug'ullangan, har kaftiga birlagan osh sig'adigan bola. Kallasi katta, bo'yi uzun, tomog'idan ham jun chiqqan bola. Qoshlari bir-biri bilan tutashib ketgan, qalin, uzun, ko'zlari katta-katta bola. Yana ovozi ham do'rillagan, eshitgan odamni cho'chitadigan ovoz. Akajon, dedi u quchog'ini ochib. Akajonim o'zimning. O'tkir ukasining quchog'ida yo'q bo'lib ketdi. O'tkirning ko'zlaridan do'ullab yosh oqdi. O'tkir o'kirib yubormaslik uchun lablarini mahkam tishladi. Aka, to'kilib tamom bo'ldim. Aka, o'lib qolishimga sal qoldi. Sizni yana tirik ko'rish nasib etarmikin deb kechayu kunduz o'yladim. Yaxshiyam otamiz bilan onamiz o'lib ketishgan ekan. Yo'qsa sizning bu ahvolga tushganingizni ko'rib bir narsa bo'lib qolishardi. Bo'ldi, ukajonim, bo'ldi, dedi o'tkir yig'i ovozida. Mana tirikman. Men sog'lomman. Peshonamda shu kunlar ham bor ekan, ko'ryapman. O'tkirning yuragi siqildi. Shu boisdan ukasining quchog'idan chiqdi. Ukasiga boshdan oyoq qaradi. O'zibsan, dedi. Aka hech narsa qilmaydi. Mening semirib olishim qiyin emas. O'zingizdan gapiring. Men ko'rib turganingdayman. Eshitdim aka, hammasidan xabarim bor. Bir kuni bizning ko'chamizdan ham arava parava o'tib qolar. Uning changi ko'tarilar. Ana shunda yaxshilab gaplashib qo'yaman. Jim, deb o'tkir ukasining ko'ksiga kaftini qo'ydi. Devorning ham qulog'i bor. Hammasi yaxshi. O'ylaganimdan bir necha marta yaxshi. Baxtim juda ham ziq. Sattor tez gaplashing dedi. Birov bilib qolmasin dedi. Hamma yaxshimi? Hamma o'tdi. Bitta xunuk narsa bor. Shuni hozir eshting. Chunki azobni bittada o'tkazib yuboring. O'tkir ukasining yuziga termildi. Labi titradi. Ana va bitta xotiningiz ketdi. Kichkinasi olib bergan uyingizni sotdi-da Turkiyaga ketdi. Manjalaqining majag'ini chiqarib tashlardim, lekin kech eshitib qoldim. Mashinani ham sotibdi. O'tkirning ichida bir narsa chirt etib buzilganday bo'ldi. Ko'zini yumdi. Aka, orqasidan borib bir yoqli qilib kelaymi? Yoki tss, dedi yana o'tkir. Tilingga ehtiyot bo'l. Yo'q, kerakmas. Yaxshi bo'libdi. Bo'pti uka unda. Menga qarab turishibdi. Yur, mashinagacha kuzatib qo'y. Ammo mahkam akasini kuzata olmadi. Qo'yishmadi. U davolanish zonasidan tashqariga chiqdi. Ehtiyotkor bo'lib qolgan edi. Inomarkasini yaqin o'rtog'ining uyiga olib borib qo'ydi-da, Nexiyaga o'tib oldi. Shunisi yaxshiroq. Bilganlar rosa tushishdi bular. Iyaklari osmonda yurishardi. Birovni bir tiyinga olishmasdi. Mana el qatori Nexiyaga o'tib qolibdi deysin dedi. Keyinroq hamma yoq bosti-bosti bo'lgach, yana o'zimning mashinamni minib yuraveraman dedi. Hozir Nexiyasining yukxonasi yegulik, ichkiliklarga to'la. U bugun akasini boshqa joyga o'tkazishlarini bilmas edi. Shu boisdan yaxshilab bozorlik qilib olgandi. Bozorligining hammasi akasiga yetib bormaydi. Biroq bir qismi borganida ham akasi yo'q deganda 3 kun zonaning ovqatidan yemaydi. Akasini ortgan mashina darvozadan chiqib ketdi. Mahkam ortidan bormoqchi edi, yugurib kelgan Sattor qo'ymadi. Mahkam boy, bunaqa mashinalarning ortidan yugurib bo'lmaydi. Darro kerakli joylarga xabari ketib qoladi. Yana qo'rg'onga olib borishadi. Allaqachon joylarni o'zim tayyorlatib qo'yganman. Xavotir olmang, hammasi zo'r bo'ladi. Bundan bu yog'iga o'tkirakaning boshidan bir dona soch to'kilmaydi.
dedi. Onamdan yolg'iz yodgorlik ekan, qanday xavotir olmay, shuni kecha aytganingizda mahkam boy aka, reja bor edi. Mana aytganimday bo'ldi. O'tkir ekani ko'rdingiz, ikki og'iz gaplashdingiz. Men sizga ko'rishtiraman degandim-ku. Hammasi zo'r bo'lyapti. Endi mashinani birorta tinchroq joyga haydang. O'tirib gaplashib olamiz. Eng tinch joy mahkamning o'z qahvaxonasi. O'zining nomida emas. O'tbosar ismli do'stining nomida. Qahvaxonani o'sha do'stining o'zi yuritadi. Mahkam unga deyarli shunchaki berib qo'ygan. Oyiga 1000 dollar ijara haqqi oladi. O'tbosarning mijozi juda ko'p. Chunki O'tbosar tish chiqqanidan beri oshxonada oshpaz. Avval otasi oshpaz bo'lgan. O'tbosarni doim birga o'zi bilan olib yurgan. Oshpazlikni biridan sirigacha o'rgatgan. U paytlari sobiq ittifoq davri edi. Xususiy oshxona yo'q edi. Ittifoq tarqaganidan keyin O'tbosar bir chalkashdi. Hayotini xotini ostin-ustun qilib yubordi. Bittasiga ko'ngil berib qo'ygan ekan. O'tbosar bir yil o'ziga kelmadi. Bu paytda otasi o'tib ketgan edi. Bir yil rosa tortdi. O'zining bechoraligini sira singdira olmadi. Qarib alqash bo'lib qolgandi. Ittifoqo mahkam duch kelib qoldi. Axir ularning bordi keldilar yo'q hisobida. Har kim o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolgan edi-da. Mahkam bir joyda o'tirmas, doim akasining xizmatida edi. Mahkam istirohat bog'ining yonida chorrahada to'xtadi va beixtiyor ko'zi o'rindiqda o'tirgan piyonistaga tushdi. Qandaydir tanishday edi u. Bir muddat unga tikilib qoldi. Chorrahaning yashil chirog'i yondi. Ortidagi mashinalar bab-bab qilishdi. Ammo u pinagini ham buzmadi. Keyin mashinasini chorrahadan o'tkazib yo'l chetiga to'xtatdi. Tushdi. Piyonistaning yoniga bordi va ne ko'z bilan ko'rsinki, 10 yil birga o'qigan do'sti O'tbosar o'ziga o'zi bir narsalarni gapirib o'tiribdi. Indamay yoniga o'tirib oldi. O'tbosar uni tanimadi. Bir qaradida burnini tortib qo'ydi. So'ng ko'ylagining ko'krak cho'ntagidan yarmi chekilgan papirosni oldi-da, bir amallab tutatdi. Tutunni ichiga yutganidan so'ng yana mahkamga qaradi. Aka, ozgina pul berib turing. Uni kuzatib o'tirgan mahkam sal bo'lmasa dotlab yuborayozdi. Butun tanasi titradi va sekin cho'ntagiga qo'lini tiqib, bir dasta dollar oldi-da O'tbosarga uzatdi. "A, men, aka, nima qilyapsiz?" dedi O'tbosar mahkamning katta kaftidagi dollarlarni ko'rishi bilan. "Senga beryapman. Men buncha bitta barmatuhaga yetsa, men..." Mahkam uning kallasiga bitta shapaloq tushirdi. "Ol buni," dedi jahl bilan. Ko'zlari ola-kula bo'lgan O'tbosar qaltiragan qo'llarini mahkam tomonga uzatdi. "It, nima ahvolga tushding? Nima, meni tanimadingmi?" dedi mahkam jahl bilan. Shundan keyingina O'tbosar ko'zini qisib mahkamga qaradi. Tanidi. Ko'zidan yosh chiqdi. "Jo'rajon," deya o'kirib yubordi va mahkamni quchoqlab oldi. "Men tamom bo'ldim. Men o'ldim, mahkam. Meni olib borib ko'mib tashla. Tur o'rningdan, hayvon. Men senga tamom bo'lganingni ko'rsatib qo'yaman. Yuragimni rasvo qilding. Tur o'rningdan." Ozib to'zgan, soqollari o'sgan, hamma yog'i kir O'tbosarni qo'lidan yetaklab mashinasiga o'tkazdi. Keyin o'zi rulga o'tirib gazni bosdi. To'g'ri akasining hammomiga olib bordi. Akasi hammom qurgan. Hammomning hammomligi bilinmaydi. U Juhut mahallaning o'rtasida, yer ostida, atrofi daraxtlar bilan o'ralgan. Akasi hali uni ishga tushirmagan edi. Ammo haftada 2 marta isitilardi. Bir kuni o'tkir uchun u ulfatlari bilan birga cho'milar, qittay-qittay qilardi. İkinci gün mahkam uchun. Bugün aynan hammom mahkam uchun istiladigan kun edi. Hammomchiga "Buni obdon ezg'ila, chiqqanida bir joyda gard ko'rmay," dedi. O'zi esa oldiniga xotiniga qo'ng'iroq qildi. "Bugun hammom ishlamaydi. Uyda dushni cho'milib qo'ya qolinglar," dedi. Keyin sartaroshning telefon raqamini terdi. "Asbob uskunangni ko'tarib kel," dedi.
ana undan keyin tanış dükkondorini chaqirdi. O'tbosarning o'lchamini chamalab aytdi. To'la boshdan oyoq kiyim qilib kel, 3 nusxada dedi. So'ng mushtini peshonasiga tirab, o'pkasi to'lib o'tirdi. Chunki o'tbosar uning eng yaqin jo'ralaridan bittasi edi.